Ramazon oyi ham tugadi. Bugun hayit namozini o'qidik. Ramazon oyida tutgan 30 kunlik ro'zamizni Alloh taolo qabul qilsin. Mana shu 30 kunlik ro'zaga inshaalloh Rabbimiz 300 kunlik ro'zani savobini beradi. Endi Rasululloh aytadilarda Imom Muslim, Abu Dovud, Termiziy, Ibn Moja, Nasoiylar rivoyat qilgan bu hadisni Abu Ayyub an-Nasoriydan Rasululloh aytadiki, "Man soma Ramazon summa atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamid dahr." Kim Ramazon oyi ro'zasini tutsa, so'ngra Shawwal oyidan 6 kunlik ro'zani qo'shib qo'ysa, xuddiki 1 yil to'liq ro'za tutgandek bo'libdi deydi. Demak, Shawwal oydamiz ertadan boshlab ro'za tutaversak bo'ladi. Kimdir xohlasa 6 kunni uzmasdan tutib bersin. Payshanba, juma, shanba, yakshanba, dushanba, seshanba qilib misolda bir odam. Kimdir xohlasa ertaga ro'za tutsin, indinga tutmasin. Undan keyin yana tutsin, yana tutmasin. Ya'ni bir kun tutib, bir kun tutmay, bir kun tutib, bir kun tutmasa ham bo'ladi. Asosiysi mana shu Shawwal oyining ichida 6 kunlik ro'zani tutib bersa bo'ldi. Azizlar, Shawwal oyi ro'zasida ham nima deydi? Savobidan bebahra qolmaylik. Shawwal oyi ro'zasini ham to'liq tutib qo'yaylik. Shunda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ana shu hadisda aytgan 1 yil to'liq ro'za tutibdi degan va'dasini ostiga kiramiz inshaalloh.